biz xulq odob deymiz, odob axloq deymiz. Nima farq bor orasida? Odob bilan axloqning orasida nima farq bor? Men shu gapni ko'p odamlarga berdim, javob yo'q. Ikkovi birmi? Yo'q, bir emas. Bir emas. Xulq insonning o'zida mujassam bo'lgan doimiy sifat, bardavom sifat. Odob xulqning samarasi. Tushunalingmi? Mani xulqim yaxshi bo'lsa, qorakamni ko'rib, uzoqdan salom berib kelib so'rashsang, demak, shu so'rashishim odobim mana. Xulqim shunda mani undadi. Bu kishining muomalasini go'zal qildim, demak, men odob ko'rsatdim. Shuni qilmasdan salom bermay, gerdayib o'tib ketsam, demak, men beodobman. Haligi nima? Ichimda xulqim mani odobga chaqira olmadi. Shunga mani yo'llay olmadi. Ana shu. Demak, xulq doimiy sifat, odob xulqning samarasi. Demak, xulqi yaxshi bo'lgan odamning odobi, ya'ni kishilar bilan bo'ladigan muomalasi chiroyli bo'ladi. Xulqi yomon bo'lgan odamning odobi, ya'ni kishilar bilan, o'zgalar bilan, dunyo bilan bo'ladigan muomalasi yomon bo'ladi.